bismillahi rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohiym ummaviylar xilofoti hodisalari mavzusida darsimiz davom etyapti bugun o'n sakkizinchi oktyabr 2020 ming yigirmanchi yil o'tgan darsda valid ibni yazid xilofoti haqidagi mavzuni boshlagandik hijriy bir yuz yigirma beshinchi yildan bir yuz yigirma oltinchi yilga qadar bir yildan oshiqroq vaqt davom etgan xilofot u kishining hayotida bo'lgan ba'zi hodisalarni gapirdik va noto'g'ri siyosatlari sababdan u kishiga qilingan inqilob haqida gapirayotgandik u kishi o'zlarini qarindoshlariga zulm qildi jumladan amakisi amakisiga zulm qildi amakisini bolalariga sulaymon ibn hishomga buni sababini aytdik chunki hishom ibn abdul malik oz ozmoz bo'lsa ham ummat g'amidagi xalifa edi o'zidan keyin mana shu valid ibn yazidni xalifa qilinishligiga norozi edi bu odam chunki aytdikku bir fisq fasod bilan tanilingan odam edi ummatga xalifa bo'lishga noloyiq bu odam deb xullas bu odamni olib tashlamoqchi bo'lgan valid ibn nyazidn ya'ni o'zidan keyingi xilofatdan bu odam shuni bilgani uchun qarshi chiqqan tinimsiz bu nimani bolalariga hishomni bolalariga keyin zulm qilgan ya'ni uni xohlashmaganini bilishganligi uchun hozir mana shuni aytyaptilar bu odam valid ibn yazid o'zini amakisini o'g'illari hishomni bolalariga zulm qilib ularni urib yuz darradan soch soqolini qirib ummonga surgun qilib yubordi bu yerda qamab qo'ydi olib borib ularni va abbos ib valid ibn abdulmalikni rasofa degan joyga jo'natdi o'tgan xalifa ibn abdul malikni mol mulklarini hisob kitob qilib farzandlarini hammasini qamalga olib olish uchun faqat maslamat ibn hishomga teginma dedi chunki aytdik maslamat ibn hishom katta bir qo'mondonlardan bo'lgan uni o'zini xalifalikka hattoki qo'yib ketmoqchi edi otasi va hishom maslamani va uni ham yordamchilarini ushla xizmatkorlarini <laughs> ham ushla dedi shunday qilishdi borib ya'ni hamma o'sha shomni bolalari zurriyotini <laughs> zulm <laughs> o'tkazishdi shuningdek yana amakisi valid ibn abdul abdulmalikni bolalariga ham zulm qildi bu valid ibn yazid ya'ni xuddi shuningdek yaman qabilalariga ham zulm qildi yamanlik qo'mondonlardan xolid ibn abdullah il qosriy degan kishi bordilar katta qo'mondon bo'lgan shu odamni ushlab uni o'zini raqibi yusuf ibn umar as saqofiyga iroq voliysiga topshirdi yusuf ibn umar as saqofiy bilan xolid ibn abdullah ikkallari ham yani musulmon qo'mondonlardan bo'lishgan faqat bir birini o'rtasida raqobat bo'lgan bularni xuddiki hajjoj bilan muhallab ibn abu sufron o'rtasida raqobat bor ediku yoki hajjoj bilan ashas o'rtasida raqobat bor edi shunga o'xshash yusuf ibn umar bilan holid ibn abdullah il qusariy o'rtasida ham raqobat bor edi ibn yazid nima qildi yusuf ibn umar ikki iroqni voliysidan foydalanmoqchi bo'ldi ikkita de iroq degani kufa bilan basrani voliysi edi umar agar kufa bilan basra olinsa xilofotni yarmi olingan hisoblanardi qolgan yarimi shom shundoq ham o'zi bu validga tobi edi valid validi yazidga bu o'yladiki agar men yusuf ibn umarni o'zimniki qilsam shu bilan butun xilofat meniki bo'ladi deb o'yladi yusuf ibn umarni o'ziniki qilish uchun nima qilish kerak edi yusuf ibn umarni dushmanini unga ushlab berish kerak edi dushmani deganda endi raqibi ya'ni uni raqibi kim edi eng katta uni tengdosh raqibi unga haligi basideydigan holid ibn abdullah il qusari edi i qosriy u odam asli kelib chiqishligi yamandan edi uni o'zini katta urg'aymog'i bo'lgan qabilasi bo'lgan ibn abdullah al qasriyni shu uchun xullas bu odam ya'ni xalifa valid ibn yazid ana yani shu holid ibn abdullahni ushlab berdi iroq ikki iroq yusuf ibn umarga ikki iroqni o'ziniki qilish uchun lekin bu o'ylamadiki bu ishi bilan yamanliklarni nafratini qo'zg'ab qo'ydi chunki ibn abdullah yamanlikedida uni ushlab berishgandan keyin yamanliklar unga nafrat qilib qoldi yamanliklar ham katta qabila edi u kishi damashqda turardi o'zi holid abdullah ya'ni hijriy bir yuz yigirma birinchi yildan beri damashqda turardi keyin uni ushlab yuqoridagi yusuf ibn umar as saqofiy iroq voliysiga berdi iroq voliysi yusuf uni azobladi hol abdullah hatto o'lguncha azobladi bundan keyin yuqorida aytilgandek yamanliklarni nafrati qo'zib ketgan ularni bir sarkardasini ushlab berganligi uchun shuningdek o'ziga ham o'zi jabr qildi bu xalifa valid ibn yazid chunki o'zidan keyin o'zini ikkita bolasiga xalifalikni tashlab ketmoqchi bo'ldi holbuki hali rushi hidoyat yoshiga yetmagandi uni bolalari chunki bu odamni o'zi o'ttiz uh, yosh atrofida bo'lgan o'ttiz yoshdan kattaroq bo'lgan valid ibn yazidni o'zi ya'ni endi bolalar nechi yosh bo'ladi yigirma yoshda uylangan bo'lgan taqdirda ham undan avvalroq uylangan bo'lgan taqdirda ham bolalari ham hali yigirmaga kirgan kirmagan bo'ladi bu yigirma yoshga to'lmagan odam xalifa bo'la oladimi ochko'zlikdan boshqa narsa emas bu o'zini bolalariga tashab ketyapti xalifalikda shuncha bu yerda haqdorlar bor hobuki ana shunday qilib o'ziga jabr qildi va shahvatlarga berildi bu odam valid ibn yazid harom ishlarni hurmatini poymol qildi umolatlar bilan ya'ni debman o'zini otasini hattoki chu'rilari bilan qo'shilgan degan gaplar bor shunaqangi bir noma'qulchiliklarni qilganda endi alloh o'zi kechirsin baribir musulmon odam bo'lgan lekin endi ummatni boshiga chiqqan odam shunday qilgandan keyin ularni qo'lidan davlat ketishligiga sabab bo'ldi bu va mana bu narsalar odamlarga og'ir botardi xalifa odam shunaqa ishlarni qilib yurishligi hattoki livot bilan ayblangan aytdikku va odamlar juda aybladi bu ishlarni va maxfiy suratda amakisini o'g'li yazid ibn validga bayat berdi odamlar ya'ni xalifa turibdi hali valid valid ibn yazid uni amakisini o'g'liga bayat beryapti odamlar bu xalifadan norozi bo'lganliklari uchun amakisini o'g'li kim yazid ibn valid bu yazid ibn valid hozir biz o'tayotgan xalifa valid ibn e, yazidni o'g'li emas bu boshqa odam u amakisini o'g'li uni ya'ni yazid ibn valid ibn abdul malik ibn marvonda u bu odam solihroq deb tanilingan odam edi har qalay mana bu valid ibn yaziddan ko'ra yazid shunda valid ibn yazidni xalifalikdan olganligini e'lon qildi inqilob qildida mavjud xalifaga bu vaqtda o'zi valid ag'daf degan urdun tarafdagi amman urdunni poytaxti hali hozir ham mana shu amman deb nomlanadi amman, amman atrofidagi joylarda o'sha yerlarda yurgandi xalifa sababi vobo tarqagan shomda vabodan qochib shu nimalarga tog' bag'rlariga chiqib ketgan ag'daf degan joyda edi o'zini o'rniga damashqqa tog'asi abdumalik ibn muhammad ibn yusuf al saqofiyni qo'yib ketgandi tog'asi yani ham bu orada qotna degan joyga qochib ketdi o'sha yerda qamalda turib oldi va o'zini o'g'lini damashqa qo'yib ketdi u ham yani vabo ta'siridan qochgan vobo sababdan deyilngan xullas mana shu fursatdan foydalanib vabo tarqalganligidan d hozirgi zamonda aytgandek masalan robbo tarqalib hamma yoq karantin bo'lib yotadiyu hamma uydan chiqmagan hamma o'zi bilan o'zi ana shunaqangi fursatdan foydalanib yazid ibn valid bu o'zini amakisi valid ibn yazidga inqilob qilgan yazid ibn valid mana shu fursatdan foydalanib damashqqa kirdi va ashoblaridan bir jamoat jo'natdi abdulaziz ibn hajjoj ibn abdul malik boshchiligida bir jamoatni valid ibn yazidga jo'natdi ular borib uni o'ldirishdi bahro degan joyda o'zini qasrida o'ldirishdi aslida bu qasr noman i bashirni qasri edi keyinchalik bu mana shu xalifalarga qolgan voliylarga o'sha yerda borib babodan qochib dam olayotgan joyida valid ibn yazidni o'ldirishdi ya'ni xalifaga suiqasd bo'ldi xullas o'zini qarindoshlari tomonidan ya'ni kim qarindosh yazid ibn valid ibn abdul malik tomonidan suiqasd bo'ldi kimga valid ibn yazid ibn abdul abdulmalikka qarindoshlar amakivachchalar bir birlarini o'ldirishyapti ya'ni va validni qatl qilinishi hijriy validni qatl qilinishi jumadul oxir oyining yigirma sakkizinchisida bo'ldi uning xilofati bor yo'g'i bir yilu uch oy davom etdi ya'ni hijriy bir yuz yigirma oltinchi yilda qatl qilindi hujriy bir yuz yigirma beshinchi yilda xalifaga o'tirgan bo'lsa xalifalikka oradan bir yilu uch oy o'tib xalifaligida qatl qilindi mana validni bolalari hakam usmon yazid abbos os said musa fath fahd qusay luay vosid zuaba mumin degan bolalari boredi shuningdek yana bir necha qizlari bor edi mana o'sha avvaldagi ikkita o'g'li hakam ibn valid bilan usmon ibn validga o'zidan keyin xalifalikni qoldirib ketmoqchi bo'lgan lekin ana shu g'amxo'rligi <coughs> o'zini ham bolalarini ham boshiga yetgan hozir o'tamiz keyingi xalifani xilofatida validni uh, ana shu ikkita bolasini o'ldiriladi hakam bilan usmonni sabab endi bular otasini qasosini oladi agar biz bularni o'ldirmasak deb qamoqda ularni o'ldirishadi bolamga yaxshilik qilaman deb xullas yomonlik qilib ketdi o'tgan darsda ham aytdik buni biz odam bolasiga tiqavuerib tiqaverib yaxshilik qilyapman deb o'ylaydi xolbuki unga yomonlik qilib ketadi uni xotinlari otika ibin usmon muhammad ibn usmon ibn muhammad ibn abu sufyon suyani har degan ayoli bor edi ayollaridan bir ayol endi bu o'sha ayolidan yuqoridagi usmon tug'ildi otasidan keyin qatl qilingan u ham va umma abdul malik degan ayoli bor edi bin ibn xolid ibn amir ibn usmon ibn usmon roziyalohu anhuni zurriyotdan bo'lgan bir ayoli bor edi ya'ni va undan said ismli farzandi tug'ildi xullas deyarli bir aytgulik ish bo'lmadi mana hozir valid ibn yazidni xilofatida bir yil u uch oy davom etgan bo'lsa quruq fitna bo'ldi hech bir aytarlik bir yaxshi islohotlar bo'lmadi bitta islohot qildi endi bitta desak oyligini ko'tardi odamlarni musulmonlarni voliylarni hammasini oyligini ko'targan yani undan keyingi xalifa unga inqilob qilgan xalifa uki yazid ibnl valid ibn abdul malik yazid ibn valid ibn abdul malik bu undan battar endi ya'ni u zamondagi fitnalar demoqchiman aslida solihligi jihatidan yuqoridagidan solihroq bo'lgan bu yazid yazidibn valid valid ibn yaziddan solihroq edi hijriy bir yuz yigirma oltinchi yildan shu bir yuz yigirma oltinchi yilni o'zida yana qatl qilingan bu ham vafot etgan bir yil ham davom etmadi uni xilofati yetti sakkiz oyga yaqin davom etgan uning hayoti yazid ibn valid damashqda tug'ildi hijriy to'qsoninchi yilda o'tgan narigi xalifa bilan tenghor bo'lgan bu u ham hijriy to'qsoninchi yilda tug'ilgan edi valid ibn yazid ya'ni shuningdek yaziddin valid ham to'qsoninchi yilda tug'ilgan uni onasi shoh farid bintu fayruz ibni yazdijir ibn kisro ona tomondan kisroni navarasi bo'ladi bu kishi ota tomondan ham qarang xalifalar musulmon xalifalarni arab halifalarini navarasi ona tomondan ham kisro ya'ni fors xalifalarini neavarasi yana bu kishi o'zi faxrlanib bir she'r aytgan xalifalar oilasidanman men degan ma'noda de. baytida aytadiki ana ibn kisro va abi marvon va qaysar jaddi va jaddi xoqon men kisroni bolasiman ya'ni zurriyotiman fors podshohlaridan bo'lgan va otam marvon ya'ni dadam tomondan ham marvonlar oilasidanman xalifalar oilasidanman va bobom qaysar va xuddi shunday bobom xoqon degan yani buni ma'nosi bu kishi ona tomondan bobolari bitta bobosi kisroga borib taqalsa ona tomondan yana ona tomondan bitta bobosi turk podshohi xoqonga borib taqaladi yana o'sha onasi tomondan bitta bobosi rum podshohi xiroqilga borib taqaladi o'sha zamonlarda odamzodni o'zi podshohlari yani ana shu uch to'rtta millat bo'lgan birinchisi turk podshohlari xoqonlar ikkinchisi rum podshohlari xiroqinlar uchinchisi fors podshohlari kisrolar keyin yana to'rtinchi podshohlik chiqdi islomiy xilofotlardan keyin u kim arablar mana umaviylar hozir mana shu kishida yazid ibn validda dunyoni boshqargan to'rt podshohlarni nasli jamlangan e, bobosi xoqon xoqonga borib taqaladi ona tomondan yana o'sha hiroqlga borib taqaladi yana kisroga borib taqaladi podshohlarni bolalaridan bo'lgan lekin bu hech qanaqangi fazilat emas aksincha o'sha podshohlarni yani bolasiman deb ana shunaqangi arab bo'lmagan odamlardan asli nasli osha musulmonlardan bo'lmagan odamlardan islomni to'liq tushunmagan odamlardan xalifalikka ke o'tirilgandan keyin bular yiqitgan davlatni shuning uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda bashorat bergandilar buni halaku ummati ummatim halokati qurayshdan shunaqangi ahmoq bolalarni qo'lida deganlar bular hammasi ana shu o'tirib olib bobom kisro bobom xoqon deb islom davlatini yiqilishiga sabab bo'lishdi ummoviylar davlatini ya'ni keyin onalari bularni gijgijlagan sen dada tomondan ham xalifasan ona tomondan ham xalifasan oning tomondan ham podshohlarni bolalarisan dadang tomonidan ham deb onalari gijgijlagan shuning uchun aytdik ha, bizga aytilingan hadislarda tahayyoru nutfi nuteylarga solih ayol ixtiyor qilinglar qanaqangi e, ayoldan bola ko'rayotganliglarga qaranglar haligi chiroyli bo'lsa borib nima rumdagi ayol bilan ham forsdagi ayol bilan ham yotib ketavermaydida nikoh qilib bo'lsin cho'ri qilib bo'lsin cho'ri qilishga yo'q hozir oqibat e, mana shunaqa bo'ladi bular hozir mana shunaqangi kisron oilasi qanday musulmonlarni ichiga kirib qoldi podshoh bo'lib cho'rlikdan kirib qolgan mana shuni onasini onasini qutaybat ibn muslim forsdan asir olgan bo'lgan kishroni qizlarinida asir olgan bo'lgan uni va uni bitta singlisi bo'lgan ya'ni onasini uni onasini bitta singlisini keyin hajjoj ibn yusuf yusufga jo'natgan hajjoj keyin bu qizni validga jo'natgan yazidni dadasiga valid keyin mana uni o'sha bitta singlisini olib qolganda bittasini boshqalarga berib yuborgan ana shundan shu şu olib qolgan qizdan mana shu yazid ibn valid tug'ilgan fors qizlarini chu'ri qilib olib kelindi kesroni qizlarini ya'ni xalifalarga berib odi xalifalar, xalifalar uni tug'diryapti chu'ri qilib keyin kelajakda islom davlatini boshiga yetgan o'sha umaviylarni boshiga yetgan chu'rilar tug'ilyapti shuning uchun ham haligi hadisni qiyomat alomatlaridan bo'lgan hadisni ba'zi ulamolar mana shunaqa sharhlaganamatu robbataha haligi qiyomat alomatlari haqida hadis jibrilda o'tdiku yani qiyomatni alomati nima edi deb jabro alayhissalom rasululloh allhu alayhi vasallamdan so'raganda rasululloh sallloh alayhi vasallam javob berganlar chu'ri o'zini hojasini tug'ishi deganlar ana hozir mana shunday bo'ldi kisroni qizi chu'ri bo'lib qolib xalifani qo'liga kelib tushdi t muslim uni asr olganda hajjojga jo'natdi hajjoj uni xalifaga jo'natdi xalifa u bilan yotib uni tug'dirdi xalifa valid ya'ni undan kim tug'ildi yazid tug'ildi yazid kim ekan yazid cho'rini bolasi aslida kelajakda xalifa bo'lib ummatni boshiga yetgan odamlardan cho'ri o'zini hojasini tug'dimi cho'ri o'zini hojasini tug'di mana qarang antalital amatu robbataha deyilgand shuni yani shunaqa sharhlagan ba'zi ulamolar xo'p oh, xullas bu odamni yazidni ya'ni no yazid ibn validni yazidun noqis deb tanilgan chala yazid noqis ne yani? yazid nega bunday deyilgan buni bir sababini aytishganki chunki avvalgi xalifa valid ibn yazid oyliklarni ko'targandiyu bu yazid ibn valid kelib oyliklarni yana noqis qilgan tushirgan shuning uchun buni noqis yazid deb nomlangan ya'ni tushiruvchi yazid deb nomlangan bu ismni u kishiga ishlatgan odam o'zini amakisini o'g'li marvon ibn muhammad bo'ladi marvon muhammad bundan keyingi xalifa umaviylar xilofoti o'shanda tugaydi biz o'zi hozir umaviylar xilofotini eng oxirgi yillarini o'tyapmiz mana shundan keyin yana hozir yaziddan keyin ikkita xalifa bo'ladi o'shu bilan tugaydi ummaviylar xilofoti ular hech qaysisi o'zi tuzuk quruq xilofatda o'tirmagan ham yazid ham yazidhamyuqur xalifalikda o'tirmadi bir yil ham o'tirmagan undan oldingi xalifa valid ibn yazid ham bir yildan oshiqroq o'tirdi undan oldingisi ham xuddi shunday ilooabdulmaik u ko'proq o'tirdi bu kishi ya'ni yazid ibn valid solih odam edi ya'ni solih deganda avvalgidan solihroq bo'lgan yuqoridagi validdan lekin bir avliyo odam bo'lmagan bu ham albatta va aksincha bu odamni qadariylikda ayblangan u kishi mana shu yazid ibn valid xalifalikka o'tirib nima yani qilishligiga xalifalikka o'tirishligiga yordam bergan avvalgi xalifaga inqilob qilinishga yordam berganlar bunga o'sha qadariylar bo'ladi qadariylar shuning uchun u kishini zamonida bular qadariylar rivojlangan lekin alhamdulillah uzoq davom etmadi u kishini xilofati shu bilan yo'q bo'lgan ya'ni qadariylar ham shu bilan sinib ketgan imom shofiy aytganlar ana shu yazid ibn valid birinchi bo'lib qadariylarga qadariylarga o'sha dastak bo'lgan asos solgan kishilardan bo'lib sababi mana nima uchun qadariylarga yordam bergan sababi qadariylar bu xilofatga o'tirishiga bunga yordam bergan o'zicha endi manfaat almashinuvi deb keyin ularni aqidasini rivojlantirmoqchi bo'lgan lekin alhamdulillah alloh o'zi imkon bermadi qadriylar xalifa bo'lishligiga shuning uchun ham solih odam edi deganda biz to'g'ri tushunishimiz kerak solihligi nimada gunoh masiyat jihatdan yuqoridagi valid ibn yaziddan ko'ra solih edi fahshga berilmagan odam edi aroq ichmagan boshqa qilmagan musiqadan qaytargan odamlarni musiqani xususan ayollardan qaytaringlar chunki ayollarni zinokor bo'lib ketishligiga musiqa sabab bo'ladi degan to'g'ri aytgan haqiqatdan ayol kishi zinokor bo'lib ketishligiga musiqa sabab bo'ladi erkaklarda ham ishi emas degan musiqa musiqadan qattiq qaytargan odamlarni aroq o'rnida turadi musiqa degan aroq jasadni mast qilsa musiqa ruhni mast qiladi degan ikkalasi ham harom deb qattiq odamlarni musiqadan qaytargan shu jihatdan solih deyilnyapti lekin aqidaviy jihatdan solih emas balki ulamolar yomonlagan sabab yuqorida aytganimizdek qadariylarga tamkin bergan bu kishi sababi alhamdulillah lekin o'zi bir yil ham turmadi xilofatdan tushdi yiqildi ya'ni va o'zini o'sha amakisini o'g'li valid ibn yazidga juda ko'p ishlarini tanqid qilardi fahsh munkarga berilganini hurmatlarni poymol qilganligini lekin bu ham ko'rinib turibdiki u tanqid qilganligi baribir o'zi bir, bir siyosiy jihatdan bo'lgan munkarni inkor qilish bobidan emas munkarni inkor qilish bo'lsa o'zini munkari bor bu kishii ham hozir mana yuqoridagi qadariylik ulamolar qarshi chiqqan uni qadariyligiga qadariylar mazhabiga yordam berayotganligiga va shu uchun o'ldirdi bu ya'ni yazid ibn valid o'zini amakisini o'g'li valid ibn yazidni faxsh munkari uchun o'ldirdim men degan va aytilnadiki al ashaj va naqis dala bani marvan xalifalarni umaviylar xalifalarini ichida ashaj bilan noqis umaviylar xalifalarining eng odillari hisoblanadi deyiladi ashaj kim ashaj umar ibn abdulaziz qashqa degani uni o'tdik umar ibn abdulaziz yoshligida ot tepganidan qashqa bo'lib qolganlar shuning uchun u kishini ashajh deyiladi qashqa ya'ni xullas ashaj ya'ni umar ibn abdulaziz va ana shu yazidibn valid an noqis umaviylar xalifalarini eng adolatlilaridan deyiladi endi bu degani yazid ibn valid umar ibn abdulazizga teng degani emas umuman u kishini yaqiniga ham yo'l olmaydi nima jihatdan o'xshagan umar ibn abdulazizga faxsh munkarga qarshilikdan o'xshagan lekin aqidaviy jihatdan umuman yaqiniga umar ibn abdulaziz ahli sunna jamoa ulamolaridan bu odam yazid ibn valid qadariylardan bo'lgan u kishiga bayat berildi o'zini amakisini o'g'li valid validn yazidni o'ldirgandan keyin hijriy bir yuz yigirma sakkizinchi yilda hijriy bir yuz yigirma oltinchi yildagira hijriy bir yuz yigirma oltinchi yilda jumadul oxir oyining yigirma sakkizinchisida bayat berildi va toum bilan o'ldi bu odam o'zi oradan bir yil ham o'tmay toum bilan vafot etgan zulhijja oyida shu yilni o'zida vafot etdi shu bilan ko'rinib turibdiki uni xilofoti olti oyga yaqin bo'ldi xolos bir yil ham to'lmadi mana va o'ttiz olti yosh umr kechirdi qirqqa ham bormadi demak xalifalikka o'tirganda ham judayam yosh edi yazid bug'doyrang uzun bo'yli kishi edi boshi kichkina odam edi yuzida hol bor edi va yuzi chiroyli kishi edi uni farzandlari xolid va valid bularni marvon muhammad o'ldirgan inqilob qilganda shunki endi u ham unga inqilob qilmagan aslida vafot etdi to'g'ri uni o'ldira olmadi inqilob qilib lekin qarshi bo'lgan uni xalifaligiga va bu odam o'zini bolalarini qoldirib ketmoqchi bo'lgan bu ham shuning uchun marvon uni bolalarini o'ldirgan undan keyin unutamiz hali endi bu chaxpalak aylanaverarekan marvonni o'zini ham uni bolalarini ham o'ldirishadi keyin abbosiylar kelib unutamiz hali va abdulloh abdurahmon muhammad abu bakr ali aburah abdul mu'min asbah degan farzandlari bor edi yazidga ishlar judayam iztirobli bo'ldi chunki xalifaga qarshi chiqqandan keyin o'ziga ham qarshi chiqishdi uni hamma yoqda inqilob bo'lgan u davlatida o'sha olti oy xalifa bo'lgan bo'lsa vobo bilan vafot etgunga qadar har kun xilofatida inqilob edi u qo'zg'olon ya'ni fitnalar tarqadi juda yam va banu marvon kalimasi ixtilofli bo'lib ketdi sababi ularni yosh avlodi maishat ichida katta bo'ldi ilmsiz johil bo'lib katta bo'lishdi na siyosiy jihatdan na shar'iy jihatdan ummatni boshqarish olmadi aslida bu bir allohni sunnati har qanday kamoldan keyin nuqson bor birinchi fitna sulaymon ibn hishom ibn abdul malik ummonda qo'zg'olon qilib chiqdi validni qamoqxonasidan chiqib ketdi u kishi xalifani bolasi ibn hishomabdumalikni bolasi sulaymon va o'sha yerda ummonda mol mulklar rizqlarga egalik qilib oldi ya'ni baytul mollarni egallab olgan keyin damashqqa hujum qilgani keldi va validni la'natlay boshladi ya'ni validni la'natlay boshladi degani valid kim o'tgan xalifa valid ibn yazid hishomni bolalarini qo'yganda qo'ygandiyu qamoqdan qochib chiqib ketdida kelib validni la'natladi o'tgan xalifa validni endi bu validni la'natlagani yazid ibn validga ham yoqdi chunki u ham uni o'ldirib la'natlab o'ldirdiyu yazid ibn valid ham valid ibn yazidni o'ldirdi shuning uchun bu mana hishomni bolalari uni la'natlaganligi unga ma'qul keldi va yazid xalifa uni ikrom qildi va unga mollarini qaytarib berdi avvalgi xalifa valid olib qo'yilgan mollarni qaytarib berdi va uning singlisiga uylandi um shomga ya'ni xalifani singlisiga uylandi shom abdumalikni bolasi sulaymonib som keyin ahli hims qo'zg'olon qildi ular voliy abbos ibn valid ibn abdul malikni hovlisiga yurish qildilar voli ulardan qochib damashqqa keldi qo'zg'olinchilar himsliklardan qochib hims suriyadagi shahar haligacha himis deb nomlanadi o'sha yerda voliy bor edi abbos ibn valid qochib ketdi himisdan damashqqa ahli hims o'tgan xalifa valid ibn yazidni qonini talab qila boshlashdi uni ham qavm qarindoshlari bor edi o'zi valid ibn yazidni ham uni yazid ibn valid o'ldirdi shuning uchun undan keyin kelgan xalifadan uni qonini talab şey qilishyapti qasos olamiz deyishyapti şey va undan keyin valid ibn yaziddan keyin uning o'g'illari hakam ibn valid xalifa bo'lishi kerak edi deyishdi işte. va o'zlarini amirlarini olib tashlashdi ustlaridan amir marvon ibn abdullah ibn abdul malik edi uni o'ldirishdi işte. uni o'g'lini ham o'ldirishdi işte. o'zlariga maviyat ibn yazid ibn husaynni amir qilib işte. olishdi va atrofdagi qo'shninlarga ham mana shuni talab qilib biz o'tgan xalifa validni qasosini olishimiz kerak deb maktub jo'natdilar ularga ham har tomonlardan askarlar yordamga keldi so'ngra himsda himis ahlida abu muhammad as sufyoniy chiqdi damashqqa yurish qildi damashqda sulaymon hishom katta askarlar bilan ularni kutib oldi ya'ni sulaymon shom hozirgi xalifa yazidib valid tarafdori unga qo'zg'ovon qilib kelayotgan o'tgan xalifa valid ibn yazidni qonini talab qilib kelayotganlarga qarshi urushyapti sulaymon ibn hishom sulaymonibn hishomni ibn valid ularga jo'natgandi ya'ni valid ibn yazidni qonini talab qiluvchilarga yana boshqa bir armiya tuzildi ukasi abdulaziz ibn valid boshchiligida ya'ni yazid ibn validni ukasi abdulaziz ibn valid tomonidan yana bir askar tuzildi yuqoridagi qo'zg'olonchilarga qarshi saniyatul uqob degan vodiyda ribot turdi ular ya'ni qo'riqlashdi halifani yana bir jamoat tuzildi uqbatu sulayma degan joyda va ahli hims qo'zg'olonchilar bu mintaqalarga yetib keldilar ikkita quvvat ikki jamoat bir biriga sufuhul jabal shu tog'ni e, bo'yida yo'liqishdi bir biriga va himsliklar mag'lub bo'ldi ulardan ko'pchiligi qatl bo'ldi va sufyoniy asir olindi so'ngra qolganlar hammasi majbur yazid ibn validga bayat berishdi o'n minglagan odam qatl bo'lib ketgan ikkita bir oilani urushini deb qarang o'n minglagan musulmonlar qatl bo'lib ketdi mana shu rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat bergan narsa halaku ummati ala yadi sufaha min quraysh ummatimning halokati qurayshdan shu ahmoq bolalarini qo'lida deganlar hammasi mana shuna qurayshlik edi hozir valid ibn yazidi ham yazid ibn validi ham ularni qo'l ostidagi qo'mondonlari ham hammalari ana shu bir birlarini oilasini deb urishib ummatni o'n minglagan odamini qatl qilishdi shu o'n minglagan odam shuncha kuch bor ekan rumga jo'natsa mana boshqa turk millatlariga jo'natsa bo'lardi bular orqali lekin bu islom ajoyib narsa ekan olloh o'zi dinni o'zi o'zihi qilaman deganligini tasdig'i agar ana shuncha fitna boshqa bir imperiyaga bo'lganda qulab titilib yo'q bo'lib edi islom ollohni dini ekanligini olloh ko'rsatish uchun ham mana shu narsalarni taqdir qilgan bo'lsa ajab emas sssr qanday qulab ketgan mana bilamiz o'ttiz yil qirq yil avvalgi tarix bunchalik fitna bo'lmagan uni ichida bir birini o'ldir so'y oddiy oddiy fitnalar bilan qulab ketgan Uh, force, an de, bir fors ana shunday bir birini o'ldirishni boshlaganda qulab yo'q bo'lib ketdi fors imperiyasi tarixdan lekin islom shuncha bir birini go'shtini yesa ham xalifalar qarang qulamagan islom umaviylar quladi islom qulamadi umaviylar qulab abbosiylarga o'tdi xilofot lekin islom qulamadi abbosiylar kelgandan keyin mana shunaqa fitnalar bo'lganda ham xuddi shunday abbosiylar quladi lekin islom qulamadi ulardan keyin boshqalar chiqdi saljuqiylar chiqdi ulardan keyin usmoniylar chiqdi hammasi bir birini işte. go'shtini yeb quladi lekin islom qulamadi haligacha davom etyapti qarang mana shu olloh o'zi dinni o'zi saqlayman deganidan shunday qilib qo'zg'olonchilarni bartaraf qilindi xalifa yazid ibn vali tomonidan qolgan qutganlari oxiri yazidga bayat berishdi keyin ahli falastin qo'zg'olon qildi ular o'zlariga yazid ibn sulaymon ibn abdul malikni halifa de, qilamiz deb bayat berdilar unga shuningdek ahli urdun iordaniya ahli qo'zg'olon qildi ular muhammad ibn abdul malik ibn marvonga bayat beramiz deb uni halifa qilishdi o'zlariga hamma mintaqa o'ziga halifa chiqarib olyapti umuman davlat titilib ketdida umaviylar davlati yazid ularga ham shomdan bir askar jo'natdi vahimisdan askar jo'natdi bu ham o'sha sulaymon abdul malik amirligida va bu kishi borib ularga g'alaba qildilar va hammalari ular ham falastinliklar va iordaniyaliklar qo'zg'ovonchilar majbur yazid ibn validga bayat berishdi hammalari shuningdek iroqni voliysi yusuf ibn umar al saqofiy ham iroqdan olindi mana aslida avvalgi xalifa yusuf ibn umarni shunday qilib o'ziga halifa qilgandiyu unga yuqoridagi holid abdullah il qosriyni ushlab bergandi valid ibn yazid shu e, uchun keyingi kelgan xalifa yazid ibn valid birdaniga o'sha iroq yusuf ibn umar as assaqni iroqdan oldi uni o'rniga e, mansur ibn jumhurni qo'ydi unga e, iroq bilan qo'shib pokiston mintaqalarini ham topshirdi sijiston mintaqalari xuroson mintaqalarini topshirdi yusuf ibn umar as saqofiy iroqdan olinganini eshitganda qochib ketdi balqo yeriga iordaniyaga chunki yangi kelgan halifa yazid ibn valid eski xalifa valid ibn yazidni hamma sarqitlaridan davlati tozalayotgandida buni ham ushlasa yomon qilardi o'ldirishligini bildi shuning uchun yusuf qochib ketdi iordaniyaga xalifa uni ushlab keldi hisob kitob qildi va uni qamab qo'ydi ya'ni halifa yazidibn valid eski voliy yusuf ibn umarni qamab, qamab qo'ydi keyin halifa yazid iroqdan mansur ibn jumhurni ham oldi uning o'rniga abdulloh ibn umar ibn abdulazizni qo'ydi solih odam bo'lgan endi bu kishi ham umar ibn abdulazizni o'g'li bu odam endi baribir yazid ibn valid taqvodorroq edi aqidasi buzuq bo'lsa ham dedikku shuning uchun ham taqvodorroq odamni qo'yay deb abdulloh ibn umar ibn abdulazizni qo'ygan umar abduazizni o'g'lini iroqqa va nasr ibn sayyorni xirosonga amir qilib qo'ydi bu vaqtlarda marvon ibn muhammad armaniya va azarbayjonda o'tgan xalifa valid ibn yazidni qonini talab qilib odamlarni g'ijg'ijlab qo'zg'olonga chaqirib yurardi marvon muhammad kichkina marvon deyiladi keyinchalik bu ham xilofatga o'tirgan shu bilan umoviylar xilofati yiqiladi marvoncha bilan kichkina marvon bilan uni uh, kichkina marvon deyilgan sababi katta marvon marvon ibnn hakam bor ediyu o'shandan ajratish uchun kichkina marvon deyiladida de, marvoncha deyiladi ya'ni endi marvoncha deganda biz haqorat uchun aytmayapmiz bizdan ming yosh katta odam baribir ming yoshdan ham ko'p lekin endi tarixda shunaqa eb tanilib ta, ta, ta qolgan marvoncha deb ya'ni xullas o'sha katta marvon bilan boshlangan umoviylarni xilofoti mana shu kichkina marvon bilan tugagan o'sha kichkina marvon hozir armaniyada ozarbayjonda odamlarni gizgizlab yuribdi xalifa yazid ibn validga qarshi u chunki o'tgan xalifamiz ibn yazidni o'ldirdi deb qo'zg'olonga chaqirib yuribdi odamlarni ozarbayjon armanistonda o'sha yerdan odam to'dalab qo'zg'olonchilar bilan damashqqa keldi lekin harron mintaqasiga yetganda xalifaga muvofiqligini izhor qilib bayat berdi chunki odamlari to'ntarqay bo'lib sekin sekin qocha boshlagan odamlari qocha boshlaganini sezgandan keyin endi bildiki u hamma kaltak uni boshida sinadi sekin o'zi ham tonib yuborgan inqilobdan bo'ldi men xalifamizga bayat beraman deb yazidga bayat berib yubordi keyin xalifa yazid ibn malik hijozdan yusuf ibn muhammad as saqofiyni olib tashlab uni o'rniga abdulaziz ibn umar ibn abdulazizni qo'ydi mana umar ibn abdulazizni oilasini yoqtirgan bu solih odamlar bo'lganda ibn abdulazizni bolalari iroqqa abdulloh umar ibn abdulazizni qo'ygan bo'lsa hijozga hijoz makka madina yerlari abdulaziz ibn umar ibn abdulazizni qo'ydi yazid o'zidan keyin xalifalikka ke, o'zining ukasi ibrohim ibn validni qo'yib ketmoqchi edi yazid ibn valid o'zini ukasi ibrohim validni o'zidan keyin xalifalikka valil ahd qilib qo'ydi undan keyin ukasidan keyin abdul aziz ibn hajjaj ibn abdul malikni qo'ymoqchi bo'ldi lekin yazid ko'p turmadi yazidni o'zi va toum bilan vafot etdi xalifa hijriy bir yuz yigirma oltinchi yilning o'zida jumadil zulhijja oyida zulhijja oyining yettinchisida vafot etdi yuqorida aytganimizdek shu Ilde, bir yuz yigirma oltinchi yilni o'zida unga bayat berilgan bo'lsa ayni shu yilning o'zida yana oradan olti oy yetti oy o'tib vafot etdi olloh tamkin bermaganini bir sababi alloh alam odan, odan, Allah, unge, bu o'zi shaxsida taqvodorroq odam bo'lsa ham haqiqatparvarroq odam bo'lsa ham lekin olloh unga tamkin bermaganini sababi aytdik qadariy bo'lgan bu odam yazid ibn valid ya'ni qadariy qadariy bo'lganini sababi o'tgan xalifa valid ibn yazidga inqilob qilishligiga qadariylar unga yordam bergan qadariylar kim buni bilib qo'yishimiz kerak qadariylar alla qadar deydigan toifa taqdir yo'q deydigan toifa ular har xil ba'zilari taqdir bor faqat yaxshilikni taqdir qiladi olloh yomonlikni taqdir qilmaydi deydi ba'zilari ikkalasini ham taqdir qilmaydi olloh deydi buni aqida darslarida gapirganmiz qadariylar toifalari bu ummatni majusiylari deyiladi ularni qadariylarni ya'ni bu o'sha qadariylik kirishligi ajibda buni qarang tagidan kelsangiz aslida qadariylik forsda bo'lgan zardushtiylar qadariy bizni millatlar qadimda zardushtlik bo'lganku fors millatlari ham xuddi shunday zardushtiy bo'lgan fors imperiyasi zardushtiylar hammasi o'sha majusiylar ular ular zardushtiylar majusiylar aqidasida yomonlikni olloh yaratmaydi degan de, narsa bor shuning uchun ular shaytonni iloh qilib yuborgan yomonlikni olloh yaratmaydi deb kim yaratadi yomonlikni shayton yaratadi deydi shuning uchun ularda ikkita iloh bor zardushtiy majusiylarda yaxshilik ilohi bor <laughs> yomonlik ilohi bor <laughs> olovga sig'inadi ular <laughs> shaytonni ramz qilib yomonlik <laughs> <laughs> ilohi deb ya'ni xullas qayerdan kirib keldi mana shu qadariylik aqidasi yaziddan kirib keldi to'g'rimi yazid zamonida boshlandi yazidkirib kelgan deganda aslida yazidi olib kelmadi to'g'ri lekin yazidni xilofatida ular gurkuradi ko'kardi ular yazidga nimaga ge kirib qoldi bu aqida chunki uni onasi churi bo'lib o'sha forslik zardushtlardan edi onasi uni o'sha majuslardan chuvri bo'lib kelib qolgandi kisroni qizi ediyu edi o'shalardan kelib qolgandi ana yani shu sabab demak mana qarang qayerdan islom buzilyapti islom uni ichiga begonalar kirgandan buzilyapti mana shuig uchun ham mana umar ibn xottob roziyallohu anhuni siyosatlarida madinaga ulujhlar kirishini yoqtirmaganlar uluchilar degani ajamlarni qullari cho'rilari chunki odam o'zini bitta shahvatini deb qosh ko'zi qop qora bir fors qizini cho'ri qilib olib kelaman deb yoki sap sariq malla sochli bitta rumni qizini cho'ri qilib olib kelib uni maishat qilib yotaman deb o'zini shahvatini o'ylab odam islom kelajagini buzadi u chunki romlik cho'ri islomga musulmonlar ichiga kirib olgandan keyin forslik cho'ri musulmonlar ichiga kirib olgandan keyin o'zini aqidasini olib kiradi u o'zini bolalariga o'sha aqidasini tarqatadi ana shunday bo'lib islom ichida bidat toifalar paydo bo'lgan qadariylar mo'taziliylar jahmiylar va hokazolar ana shuning uchun umar roziyloh anhuni siyosatlarida qarshi chiqqanlar ajam qullar islom davlati ichida madinada yurishligidan xohlamaganlar ular buzadi degan mana shu uchun ham mana umar ibn abdulaziz ham yaxshi ko'rib yurgan yetisholmay yurgan chuvrisi joriyasi u kishi o'zlari xalifa bo'lgan paytda umar ibn abdulaziz xotini fotima unga shuni sovg'a qilganda olmadi shuni qarang holbuki yaxshi ko'rardi yetisholmay yurardi xotinini chuvrisiga lekin xalifalikka o'tirgandan keyin xotini sovg'a qilganda olmadi sabab endi bitta o'zini shahvatini o'ylab bu islom buziladi keyin surishtirilganda kelib chiqdiku u ham o'sha hajjoj bir forsliklardan bittasidan olgan cho'ri bo'lgan u shuning uchun qaytarib yubordi kelgan joyiga uni xullas odam mana shunda o'zini o'ylab bir shahvatini o'ylab islom ichiga ana shunaqangi mubtadiy toifalar kirib qolishligiga sababchi bo'lmasligi kerak aytmoqchi edimki ana shu qadariyligi qayerdan kirib qolgan yazidga ya'ni yazidi validga ana shunday bilib ona tomondan kelgan bu shuning uchun olloh tamkin bermadi bunaqangi mubtadiy toifalarga olloh tamkin bermaydi mana shu vaqtlarda ya'ni yazid ibn validni xilofat zamonida yana bir fitna zohir bo'ldi qaysiylar bilan yamaniylar o'rtasida ya'ni ikkita qabila bu qays va yaman qabilalaridan ikkita qabila o'shalar o'rtasida qabilachilik urushi chiqqan aslida qadimda johiliyatdan ham urushib yurardi bular o'zi qaysiylar bilan yamaniy qabilalar lekin islomga kirilgandan keyin islomda bular bu shijoatini jihodga edi lekin jihod to'xtab qolgandan keyin yana bir birini go'shtni yeya boshlagan shuning uchun ham fitnani bosishni eng oson yo'li fitnachilarni jihodga jo'natish ya'ni ularni ovora qilish kerak kofir bilan o'sha kofirlar bilan urushadigan joylarga jo'natib yuborish kerak ularni ribot o'rinlariga fitnachilar holi qoldi degandan fitna qiladi qoyisiylar bilan yamaniylar ham ana shu jihod to'xtagandan bir birini go'shtini yeyishni işte boshladilar jihod yani, zaiflashgandan ularni yani kuchi ana shu bir biriga bo'lgan nafratiga qaralib asabiyatga ya'ni qabilachilikka qaralib qoldi va o'sha qabilachilik ruhi yana shox cho'za boshladi yana shunaqa qilib ya'ni qabilachilik urushi bo'ldi xossaan bu fitna xurosonda ko'rindi xurosonni yani, chunki aksar askarini yamanliklar tashkil qilardi Yani bizni o'lkalarga xirosonlarga e, arablarni aksari yamanliklari borib qolgan yaman mintaqasidan shuning uchun ham qarasangiz hozirgi afg'onlar yamanliklarga o'xshaydi e, yuzlari kirib yani ketgan ozg'in ana shunaqangi qosh ko'zlik qop qora odamlar afg'on yani millatlari qarasangiz yamanliklarga o'xshaydi yani ana shu xilofat zamonlarida umoviylar xilofatida yamanliklar afg'onistonni aksar qismini egallagan ataydan olib borilgan ularni arablashtirish uchun xroson turk millatlarini xullas aksar qismi shunaqa xurosonliklar yamanliklardan iborat edi u yerda muhallab ibn abu sufral azdiyni ansorlari bor edi u kishini oilasini ansorlari o'sha ixroson mintaqalarini fath qilgan fotihlardandi bu kishi muhallab ibn abu sufro u kishini oilasi oilasini ansorlari xirosonda yashar edi va ularni shavkatiga hasad qilgan kishilarni o'sha ularni raqiblari ham bor edi ya'ni muhallab ibn abu sufroni oilasiga qarshi hasad qilgan kishilar ham raqiblari ham bor edi so'ngra asad ibn abdullah al qosriy keldi va uning aka ukalari xolid ibn abdullah iroq voliysi keldi keyin yamanliklarga quvvat qaytdi lekin yusuf umar aa u uh, kishi qasriylarni yuqoridagi holid ibn abdullahil qasriy asad ibn abdullahil qasriylarni juda xo'rlagan va keyin nasr ibn sayyorul kinoniy xuroson voliysi u alisi, ham qaysiylardan edi birinchi bo'lib shu uh, fitnani qo'zg'agan kishilardan bo'ldi ismi al bo'ldikamoniy ya'ni karmoniy degan odam deyapti xurosonda birinchi bo'lib karmoniy degan odam shu fitnani qo'zg'adi maqsad xullas o'sha yaman qavilalaridan qoysiylar yamaniylar o'rtasida qasriylar yamaniylar o'rtasida xurosonda fitnalar chiqdi ho'p keyingi xalifa ibrohim ibn valid bu ibrohim valid yuqoridagi xalifa yazid ibn validni valid ahdi bilan undan keyin xalifa bo'ldi yuqorida qoldirib ketdi dedikku ibrohimin valid buni ham xilofati uzoq cho'zilmagan hijriy bir yuz yigirma yettinchi yilda bo'lyapti uni xalifaligi yazid ibn validni vafot etgan xabari marvon ibn hakamga yetib bordi aslida marvon ibn hakam yazidni xilofatiga majburan rozi bo'lib yurgandi ozarbayjon armanistondan inqilob qilib kelib atbolari qochib ketgandan keyin majburlikdan bayat berdiyu yazid ibn validga endi yazid o'lganlik xabari yetdi marvonga marvon muhammad harron degan joyda edi jazirada va yaziddan keyin uni ukasi ibrohim ibn validga xalifalik bayat berilganlik xabari yetdi unga keyin bunga rozi bo'lmasdan kichkina marvon marvon muhammad damashqqa yurish qildi va damashqdagi voliy damashqda o'zini o'rniga abdul malik ibn marvonni o'g'lini voliy qilib keldi ya'ni o'zini o'g'li damashqqa o'zini o'g'li abdulmalik ibn marvon ibn muhammadni voliy qildi qirq ming kishi bilan raqqada ribot qilishlik uchun qo'yib keldi ularni qinnisrin mintaqasiga yetganda qinnisrin boshlig'i beshribnn valid edi beshribnn valid bilan marvon muhammad o'rtasida to'qnashuv sodir bo'ldi hammasi umaviylar oilasidan bir biri bilan urushib yotishdi mana marvon o'ziga bayat olishlikka chaqirdi menga bay'at beringlar yuqoridagi xalifa valil ahd ibrohimga emas dedida u qiynnisrin askarlaridan yazid ibn umar ibn hubayra marvonga moyil bo'ldi kichkina marvonga va unga qiynisrin boshlig'i beshirni ushlab topshirishdi amirini ushlab qo'loyog'ini bog'lab qo'zg'olonchi marvon muhammadga topshirishdi va uning ukasi masrurni ham topshirishdi marvon ularni qamab qo'ydi va keyin o'zi bilan bo'lgan kishilar bilan jazira askarlari bilan qindisrin askarlari bilan yanada askari kattalashib marvonni hims tomonga qarab yurish qildi himis ahli ham yaziddan keyin ibrohimga e bayat berishni istashmagandi va undan keyin abdulaziz ibn hajjoj i abdulmalikka e bayad berishlikni istashmagandi shunda bu xalifa valil ahd bo'lgan xalifa ibrohim ibn valid himsga abdulaziz ibn hajjojni jo'natdi borib u kishi himsni qamalga oldilar marvon u yoqdan himisga yaqinlashib kelardi abdulaziz keyin himsdan qamalni yechib yubordi va marvon tomonga qarab qochib ketdi ahli hims ham hammalari chiqib marvonga qo'shilishdi ikki taraf o'rtasida katta jang bo'lib o'tdi o'shanda marvon g'olib bo'ldi marvon g'olib bo'ldi ho'p marvon o'zining o'rniga xalifalikka valid ibn yazidning ikkita o'g'lini taklif qilardi hakam va usmon ular damashqda qamoqda edi avvalgi xalifa ularni qamab qo'ygandida ya'ni ibrohim ul validning askarlari damashqqa yetib kelganda ular o'ylashdiki qamoqdagi yuqoridagi xalifani bolalarini o'ldirish kerak hakam bilan usmon validni bolalarini sabab agar hozir qo'yib qo'yishsa yuqoridagi marvon keladida uni qamoqdan chiqarib hakam bilan usmonni validni bolalarini xalifa qiladi shundan qo'rqqanidan ibrohimi valid hozir mana shu xalifa qamoqdagi validni bolalarini o'ldirdi hakam bilan usmonni chunki valid ham o'zidan keyin hakam bilan usmonni o'zini bolalarini xalifa bo'lishligini vasiyat qilib ketgandida shu Şu, shundan qo'rqqanidan ibrohim valid ana shu ikkita bolani o'ldiryapti hakam bilan usmonni va yusufni umar iroq voliysi u ham qamalgandi o'tgan xalifa uni qamab qo'ygandi qamoqda turgan holida uni ham o'ldirdi va yana bir xalifa suyon uh, amir suyaniy bor edi suyoniy o'zini himoya uh, qildi o'ldirishlariga yo'l qo'ymadi lekin ko'p o'tmasdan kichkina marvonni askarlari damashqqa yetib keldi va damashqqa bosib kirishdi lekin afsuski o'ldirilib bo'lgandi u marvon talab qilib kelayotgan odamlar xalifa bo'lsin deyotgan odamlar ya'ni uki validni bolalari hakam bilan usmon o'zi qamoqda o'ldirib bo'lingandi va iroq volisi yusuf ibn umarlar yani o'zimiz aytgandek qo'rqa va musht ko'tarar degandek marvon kelib uni xalifa qiladi deb qamoqdalik holatida o'ldirib yuborishyapti bo'lajak valil ahd xalifalarni ya'ni damashqdan keyin ibrohim ibn valid qochib ketdi va sulaymon hishom malik ham qo'mondon sarkardalardantta u ham qochib ketdi abdulaziz ibn hajjoj bo'lsa o'ldirildi va kufada abdulloh ibn moviyat ibn abdullah ibn jafar ibn abu tolib chiqdi bu kishi ahli baytdan edi bu kishi ahli baytdanligidan foydalanib ba'zi odamlar u kishini banu hoshimga chaqiring deb shijoatlantirdi siz ham o'ziniz xalifa bo'ling deyishdida siz ahli baytdansiz siz banu hoshimga bayatga chaqiring deyishdi mana chunki marvon oilasini o'rtasida fitna bo'lib yotibdi shu fursatdan foydalanib qoling deb bu kishini gijgijlashdi jafar roziyallohu anhuni navorasini o'g'li bo'ladi u kishi abdulloh moviya abdullahj u kishi shunday qildilar odamlarni gigijlashligiga ishonib banu marvon o'zi bilan o'zi bo'lib yotibdi endi mana fursat keldi biz hoshimiylar xalifa bo'lishimizga deb u kishi banu marvonga qarshi inqilob qildi u ham aslida amir kufa amiri abdulloh umar ibn abdulazizni ziyoratiga kelayotgan ki odam yarim yo'lda umaviylarga qarshi chiqib o'ziga bayatga chaqira boshladi mana jafir roziyalohu anhuni navorasi lekin har doimgidek ahli baytga chaqirgan shiyalar ahli bayt tarafdorligini iddao qilgan shiyalar u kishini yarim yo'lda tashlab qochishdi xuddiki husaynni u kishini keyin zurriyotlarini mana asli sizlar bo'lishinglar kerak deb chaqirib yarim yo'lda, niamhud, yolda tashlab qochgandek bu kishini ham kien, xuddi shunday yarim yo'lda ashoblari tashlab qochishdi keyin u kishi yolg'iz qolib ketgandan keyin qo'rqdida endi umoviylar u kishini tirik qo'ymaydi madoin shahriga qochib ketdi undan keyin tog'larga ketibbordi madoin hozirgi eron mintaqasidagi shaharlar o'shandan xiroson tog'lariga qochib ketdi u kishi o'sha tog'larda g'alaba qilib ya'ni o'ziga o'sha yerda g'olib kelib tog' mintaqalaridan o'ziga odam to'dalab o'sha yerlarda yashab yurdilar shunday qilib mana ibrohim bn validni xilofati ham xilofat bo'lmadi quruq nomiga bir o'ziga xalifalikka o'tgan xalifani valil ahdi ekanligi e'tiboridan xalifalikka o'ziga chaqirdi lekin hech qanday xilofat bo'lib xilofatligi turmadi uni abu shoq deb kunyalanardi uning onasi umuvalat edi cho'riydi o'zii onasi ham mana hukmda bor yo'g'i yetmish kun qoldi qarang ajib o'tganida ham yaxshi bir olti oy qolgandi o'tgan xalifa ham yazid ya'ni yazid ibn valid endi bu bo'lsa bor yo'g'i yetmish kun oy ham emas yetti oy ham emas yetmish kun ikki yarim oy so'ngra u kishini mana halifalikdan olib tashlalindi kim tomonidan kichkina marvon tomonidan va xalifalikdan olib tashlangandan keyin ham qochib yurdi u kishi hijriy bir yuz yigirma yettinchi yildan hijriy bir yuz o'ttiz ikkinchi yilga qadar qochib yurgan oxiri o'sha u ham osha vafot etgan hijriy bir yuz o'ttiz ikkinchi yilda jarohat bilan vafot etgan uni bolalari ishoq ismoil yaqub muso ubaydulloh degan farzandlari bor edi hop xullas mana shunday qilib endi kim xalifa bo'ldi inqilobchi marvon ibn muhammad kichkina marvon bu hijriy bir yuz yigirma yettinchi yildan hijriy bir yuz o'ttiz ikkinchi yilga qadar ana shu xalifa bo'ldi hijriy bir yuz o'ttiz ikkinchi yil bo'lsa umaviylarni qirg'in barot bo'lgan kuni u o'sha şey yillar ya'ni abbosiylar keyin tamomiy mana shu kichkina marvonni ham yiqitishadi umuman umaviylar xilofatni shu bilan yiqitishadi odam nima qilsa shuni qaytar ekan o'ziga mana qarang qaysi xalifa o'tgan xalifaga inqilob qilib xalifa bo'lgan bo'lsa uni o'ziga ham inqilob qilinyapti mana kichkina marvon ibrohimin validga inqilob qilgandi kichkina marvonni o'ziga abbosiylar inqilob qiladi keyin endi bu mavzu ham ozroq sharhga muhtoj marvon muhammadni xilofat zamoni uni keyingi darsga qoldiramiz oxirgi xalifa xullas bu mana marvon muhammad shu bilan umomiylar xilofoti tugaydi inshaalloh buni keyingi darsda davom ettiramiz allohu alam